Mening ismim Ro'ziyev Alijon, Surxondaryo viloyati Sherobod tumanida istiqomat qilaman. Xorazm viloyati Urganch shahriga Data o'quv markazida o'qish uchun kelganman. Hozirda Data o'quv markazini arxitektura va dizayn kursida tahsil olmoqdaman. Arxitektura va dizayn kursida 3ta programmani, AutoCAD, 3D Max hamda Lumio programmalarini o'rganishga kirishdim. Arxitekturaga avvaldan qiziqar edim. Shunchaki bu qiziqishimni amalga oshirish uchun menda imkoniyat, ya'ni shunday innovatsion markaz bo'lmagan. Innovatsion markaz bo'lmagani uchun shuncha paytgacha bu programmalarni o'rganishga kirishmagan edim. Mana sharoit tug'ildi va markazga keldim. Bir oy bo'lgan bo'lsa kelganimda ustozim Sherzod aka Do'stjanov ancha muncha narsalarni o'rgatdi. Hozirgi kunda AutoCAD programmasini yaxshi ideal o'rganib bormoqdamiz. Programma ancha qiyin deb o'ylardim, lekin ustozim yordamida intilib o'rganmoqdaman. 5 yildan keyin o'zimni Surxondaryo viloyatida katta bir ofisimni ochmoqchiman. Nasib bo'lsa o'sha yerda ofisni boshqarmoqchiman. To'xtamaslik uchun ertangi kunda o'ylashim. Masalan, ertangi kunda o'ylasam, nima bo'ladi yoki nima qo'yaman degan savollar kelsa, men o'shanga qarab intilayapman. Bitta maqsad qo'yganmanmi, albatta unga erishish uchun harakat qilaman. Qo'rquv albatta ozgina boshida, masalan, programmani ko'rganimda xuddi qiyinga o'xshab tuyulgan edi, ozgina qo'rqqan edim, balki o'rgana olmasam bu yerdan biror narsani o'rgana olmasdan ketsam deb. Yo'q, o'qituvchim juda ham zo'r. Rahmat, hamma narsani hamma programmalarni o'z holida zo'r chiroyli qilib o'rgatyapti. Qiyin deb o'ylagan edim, lekin ustozimning yordami bilan oson bo'lyapti. Barcha o'zim qatori do'stlarimga va barcha O'zbekistondagi bolalarga bu yerga kelib o'qishlarini tavsiya qilaman. Nafaqat arxitektura va dizayn, balki video montaj yoki veb dasturlash, hammasini. Sharoitlar, atmosfera juda ham go'zal, hamma narsa zo'r.